Buyuk Britaniya jahonda Pfizer-BioNTech vaksinasini ma'qullagan birinchi davlat bo'lmoqda. Vaksina xavfsiz ekani borasida rasmiy tasdiq olindi va endi aholini emlash ishlari boshlanishi mumkin. Britaniyaning dori-darmonlar xavfsizligi bo'yicha nazoratchi idorasi bildirishicha, mazkur vaksina COVID-19 ga qarshi 95% himoyaga ega va aholi uchun xavfsiz. Biz Pfizer-BioNTech vaksinasining xavfsizligi, samaradorligi va sifati bo'yicha barcha dalil isbotlarni o'ta puxta va ilmiy jihatdan g'oyat sinchkovlik bilan o'rganishimiz ortidan uni hukumatga tavsiya qildik. Vaksinaning ilk 800 mingta dozasi Britaniyada kelgusi haftadan boshlab ishga solinadi. Aholi davlat soliqni saqlash tizimi ularga bog'lanishini kutishlari kerak bo'ladi. Vaksinani oladiganlar birinchi o'rinda qariyalar uyida yashayotgan va ishlayotgan odamlar, ular ortidan esa 80 yoshdan oshganlar va tibbiyot xodimlari, so'ngra navbat 50 yoshdan oshgan va sog'lig'ida muammosi bo'lgan yoshlarga beriladi. Vaksina ukol qilish orqali bir marta va 21 kundan keyin ikkinchi marta uriladi. Uning to'la samarasi ikkinchi dozani olishdan 7 kundan keyin kuchga kiradi. Pfizer-BioNTech vaksinasi g'oya bosqichidan to uni tayyorlash uchun eng kam vaqt sarflangan vaksinadir. Odatda 10 yil zarur bo'ladigan jarayonga atigi 10 oy sarflandi. Shunday ekan, aholi orasida unga ishonchsizlik bilan qarayotganlar ham oz emas. Ammo vaksina majburiy emas. Biroq odatda virusning yo'qolishi uchun aholining katta qismi unga qarshi emlanishi kerak. Vaksina olgandan keyin ham ekspertlar odamlarni ehtiyot choralarini ko'rishga, xususan ijtimoiy masofani saqlab, niqob taqishda davom etishga undashmoqda. Pfizer-BioNTech vaksinasining farqli jihati u Celsiy bo'yicha minus 70 darajada saqlanishi kerak va u Belgiyadan olib kelinadi. Yes, it needs to be transported at minus 70. Ha, u transportda tashilayotganda minus 70 darajada saqlanishi kerak. Ammo muhimi u tibbiyot markazlariga yetib borgandan keyin oddiy muzlatkichlarda 2 va 6 daraja orasida 5 kungacha saqlanishi mumkin. For 5 days. Xo'sh, dunyodagi boshqa davlatlar Pfizer-BioNTech vaksinasini qachon oladi? Biz bu hafta Britaniyaga 800 mingta dozani yetkazib beramiz. Butun dunyo uchun bu yilning o'zida biz 50 millionta dozani, kelgusi yil esa 1.3 milliard dozani yetkazib berishni rejalaganmiz. Pfizer-BioNTech vaksinasi albatta yagona vaksina emas. Moderna hamda Oxford universiteti va AstraZeneca vaksinalari rasmiy tasdiqdan o'tishi kutilmoqda. Rossiya allaqachon Sputnik vaksinasini, Xitoy armiyasi esa CanSino Biologics vaksinasini qo'llay boshlashgan.